Sizni azoblashni xohlamayman. Hech qisi yo'q. Men so'nggi bor seni yana quchoqlashni xohlayman. Men hech narsaga yaramayman. Men yovuz bo'lib tug'ildim. Doim sizlarga azob berib keldim. Men ham boshqalar kabi sizlarning bag'ringiz bo'lishni istardim. Ammo faqat azob keltirdim. Meni kechiring. Onajon, kechiring. Mendek badbaxtni kechiring. Sen bilan o'tgan har bir kun men uchun eng baxtli onlar bo'ldi. Farishtasanmi yoki yovuz ruh? Kim bo'lishingdan qat'iy nazar, sen doim meni farzandim bo'lib qolasan. Seni judayam yaxshi ko'raman, to.